Efirde Azadlik Radiosu. Assalomu alaykum. Toshkentda soat 7, bugun 9 oktyabr chorshanba. Ozodlikda kechki jonli ishtirish taqdimoti bilan Hurmat Bobojon va Barno Anvar bugungi dasturimizda. Qiziriqda hokim haqoratlagan fermerning otasi kampirni yetaklab hokimiyatga bordi va hokimdan hisob so'radi. O'sha fermer balani uryapti 29 yoshda, keyin u yiqilib qolyapti-da, bandaga tushyapti. Poytaxtdagi avtomobil yo'llarini kengaytirish maqsadida uylarni buzishgali endi eski shaharga keldi. Xo'p, xolisi boshlandi. Bugundan hammasi ochib, boshqa qilib hozir shahar hokimi ham cho'tdilar. O'zlarining hokimlar hammasi o'sha bizlardan tarkib o'tib ketdi. 2014-yildan O'zbekistonda tug'ilgan go'daklar yangi rotavirusga qarshi majburiy tarzda emlanadigan bo'ldi. Rotavirus ja unchalik ko'p emas, no u ancha-muncha kasallikni oldini olishga yordam beradi, ichak infeksiyalarini. Bundan buyon bolasining bilim olishiga to'sqinlik qilgan ota-onalar 915 ming so'mga qadar jarimaga tortilishi mumkin. Erkin mikrofonga bog'langan tinglovchilar esa O'zbekiston dalalarida oq oltinning tagi ko'rinib qolsa-da, aholi terimga majburlanayotganidan norozi bo'lmoqdalar. Hozir yetkazilganlar 7-8 ta ko'rak qiladi, ko'p bilan. Ilgari Sovet davrida 108, Toshkent 1, Toshkent 2 ta ekilardi. 60-70 ta ko'rak baylardi. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Ozodlik to'lqinlarida siz, dasturimizning ikkinchi qismida esa bugun Ozod navigatorning navbatdagi sonini tinglaysiz. Unda xorij universitetlarining O'zbekistonnikidan nima farqi bor degan savolga siz bilan birga javob izlanadi. Marhamat, Ozod Skype va Ozod Skype 2 Skype manzillari orqali bizga bog'lanishingiz mumkin. Hozir esa shu soatgacha olingan xabarlar bilan Hurmat Bobojon tanishtiradi. Marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Demak, Ozarbayjonda prezidentlik saylovlari bo'lib o'tdi. Ozarbayjonda prognoz markazi o'tkazgan exit poll natijalariga ko'ra mamlakatning amaldagi prezidenti Ilhom Aliyev saylovchilarning 92% ovozini qozongan holda oldinda bormoqda. Kelasi 5 yil davomida Ozarbayjonga prezident bo'lish uchun yana 10 nafar nomzod da'vogarlik qilmoqda. Ular orasida Ilhom Aliyevning so'zsiz g'olib chiqishi va 3-chi muddatga prezidentlik kursida qolishi bashorat qilinmoqda. Ozarbayjonlik saylovchi Muslimzoda oilasi bilan joriy prezident Aliyevga ovoz berganini aytadi. Я голосовала за то, men hayotimiz yanada yaxshi bo'lishi uchun ovoz berdim. Hozir men prezidentimdan mamnunman. Butun oilam bilan prezidentga ovoz berdik, dedi Muslimzoda. Muxolifat ovoz berish jarayonida ko'plab qonunbuzarliklar qayd etgani, saylov o'qituvlarga pachkalab byulletenlar tashlab ketilgani guvohi bo'lganliklarini aytishadi. Muxolif partiyalar koalitsiyasidan nomzod Jamil Hasanli bu haqda shunday deydi. Respublika üzrə müşahidəçilərdən aldığım ilk... Bütün Respublika boyunca kütlətuvçilərimizdən olganımız məlumatlar soxtakarıcılarını təsdiqləməqda. Saylov nəticəsini rəsmilər bir gün aldın bilgiləb qoyun ikən bu saylovlar haqqıda nəmə deyiş mümkün, deydi Hasanlı. İlham Əliyev 5 il əvvəl xəm saylovda qarib 90% ovoz qazanıb prezidentlikə saylangan və uşəndə qarblik kütlətuvçilər bu saylovni erkin bolməgən və adolatsız otgan deyə tanqid qilgan edi. AQSh prezidenti Barak Obama bugun federal zaxira boshqarmasi rahbari lavozimiga Janet Yellen nomzodini ilgari surish kutilyapti. Bu haqda Oq uy rasmiylari ma'lum qildi. So'nggi 2 yil davomida Yellen ushbu boshqarma rahbarining muovini lavozimida ishlab kelgan. Agar AQSh Kongressi Janet Yellen nomzodini tasdiqlasa, u holda federal zaxira boshqarmasining ilk ayol rahbari bo'ladi. AQSh federal zaxira boshqarmasining hozirgi rahbari Ben Bernanke vakolati 2014-yil yanvar oyida tugaydi. U mazkur boshqarmaga 2006-yildan buyon rahbarlik qilib kelmoqda va ikkinchi muddatga bu lavozimda qolish niyati yo'qligini aytgan. Rossiyada O'zbekistonda ishlab chiqarilgan avtomobillarning sotilishi so'nggi 9 oy ichida 35% kamayib ketdi. Bu ma'lumotni Yevropa biznes uyushmasining avtomobil ishlab chiqaruvchilar qo'mitasi e'lon qildi. Qo'mita hisob-kitoblariga ko'ra, Rossiyada shu yilning boshidan buyon GM O'zbekiston qo'shma korxonasida ishlab chiqarilgan 43 mingdan ziyod avtomobil sotilgan. Hozirda Rossiya bozorida Nexia mashinasi eng ko'p sotilayotgan avtomobillardan biri bo'lib qolmoqda. Xalqaro valyuta jamg'armasi bashoratlariga ko'ra, O'zbekistonda iqtisodiy o'sish bu yil 7%ni, kelasi yilda esa 6.5%ni tashkil etishi mumkin. Inflyatsiya darajasi esa bank hisob-kitoblariga ko'ra 12%dan ko'proq bo'lishi kutilmoqda. Inflyatsiya o'sishining sababi bozorda oziq-ovqat mahsulotlari narxlarining oshishi hamda oylik maoshlarning oshishi bilan bog'liqligi aytilmoqda. Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon mamlakatda kelasi oyda o'tkaziladigan prezidentlik sayloviga nomzod sifatida bugun rasman ro'yxatga olindi. Rahmon nomzodi Tojikistondagi hukmron Xalq demokratik partiyasi tarafidan ilgari surilgan edi. Tojikistonni 1992-yildan buyon boshqarib kelayotgan prezident Emomali Rahmon bu gal ham saylov orqali
orqali prezidentlik muddatini uzaytirishga erishish kutilyapti. Shu kunlarda prezident Tog'li Badoxshon mintaqasiga safar qilib, oddiy odamlar bilan uchrashmoqda, muhtojlarga yordam ko'rsatmoqda. Tojikistondagi davlat nazoratidagi matbuot ham Rahmonni targ'ib qilishni boshlab yuborgan. Tojik muxolifati Emomali Rahmonni yakka hokimlik ta'yinlab keladi. Tojikistonda prezidentlik saylovi eslatamiz 6 noyabr kuniga belgilangan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin MDH mamlakatlari, xususan Markaziy Osiyo o'lkalari fuqarolari uchun viza joriy etilishiga qarshi ekanini aytdi. Indoneziyada Osiyo tinch okeani iqtisodiy hamkorlik forumida qatnashayotgan Putin, MDH davlatlari uchun viza rejimini joriy etish bilan biz ushbu sobiq Sovet o'lkalarini o'zimizdan uzoqlashtiramiz, qaytanga ularni yaqinlashtirishimiz kerak deya ta'kidladi. So'nggi paytlarda Rossiyadagi bir qator siyosatchilar Markaziy Osiyo davlatlari fuqarolari uchun viza tartibi joriy etish g'oyasini taklif etishayotgandi. Rossiya Federal migratsiya xizmatiga ko'ra, hozirda mamlakat iqtisodining risoladagiday ishlashi uchun yilga 300 mingdan ziyod mehnat muhojiriga muhtoj bor. O'zbekistonning faxri bo'lib kelgan bokschi Ruslan Chagayevni Checheniston prezidenti o'ziniki qilmoqchi aftidan. O'z chiqishlarining birida Chechen rahbari Ramzan Qodirov o'zbekistonlik Chagayevda Chechen millatiga oid barcha fazilatlari borligi haqida gapirdi. Chempion bo'lgan paytda uni o'zbek deyishdi, tatar deyishdi, endi o'zimizniki deb aytdi Ramzan Qodirov. 1978 yilda O'zbekistonning Andijon shahrida tug'ilgan bokschi Ruslan Chagayev Germaniyadagi Universum Box Promotion klubida shug'ullanib kelayotganda, o'tgan yili Trinidad Tobagodan bo'lgan bokschi Keston Mansfield ustidan g'alaba qilgan Ruslan Chagayev ringda Ramzan Qodirov surati tushirilgan futbolkani kiyib olganda, 3 kun avval Moskvada serbiyalik Yovo Pudarga qarshi jangni ham Ruslan Chagayev Chechenistondagi Ahmad boks klubi bayrog'i ostida o'tkazdi. Ruslan Chagayevning o'zi bu yuzasidan hozircha izoh bermagan. Ozodlikda siz shu soatgacha olingan xabar va yangiliklar bilan tanishdingiz. Bu va boshqa xabarlar, shuningdek, bugun dasturimiz davomida tinglaydiganingiz ba'zi lavhalarimiz matnini hozirroq www.ozodlik.org veb-saytida o'qishingiz mumkin. Bugungi dastur uchun hozirlangan lavhalar taqdimotiga o'tamiz. Poytaxtning eski shahar qismida joylashgan bir necha mahalladagi uylar avtomobil yo'lini kengaytirish maqsadida buzila boshladi. Eski uylarni buzish ishlari hukumat va shahar hokimiyati qaroriga muvofiq amalga oshirilayotgani aytilmoqda. Uylari buzilayotgan aholiga yer uchastkalar va kvartiralar taklif qilinmoqda. Bu mavzuga oid tafsilotlar bilan biroz so'ngra to'liqroq tanishtiramiz. Hozir esa boshqa bir xabar. O'zbekistonda paxta terimi mavsumi yarimlagan kezda mahalliy hokimiyatlarning fermerlarga zug'umi ortayotgani, ayrim hududlarda esa hokimlar kuch qo'llayotgani haqidagi xabarlar ozodlikka kelmoqda. Surxondaryo viloyatidagi Qiziriq tumani hokimi fermerni o'tgan shanba kuni kam paxta topshirganlikda ayblab, haqorat qilgani haqidagi bir xabarni bugun oldik. Bu haqda xabar bergan ozodlik manbasiga ko'ra, kaltaklangan fermerning ota kampirni yetaklab hokimiyatga borgan va hokimdan hisob so'ragan. Hattoki fermerning otasi hokimni urmoqchi bo'lganda uni ajratib olishgan deya hikoya qilib berdi ozodlikka ushbu manba. Bu xabar tafsilotlarini Sadriddin Ashur o'rgandi. Surxondaryo viloyatidagi Qiziriq tumani hokimi Olim Alimardonov xalq orasida mushtumzor hokim deb ta'riflangan viloyat sobiq hokimi Turob Jo'rayevning taktikasini davom ettirayotgan hokimlardan biri ekanligi aytiladi. Ozodlikning Qiziriq tumanidagi manbasiga ko'ra, fermerlar bilan o'tkaziladigan majlislarda gapga kirmaydigan fermerlarni kaltak bilan jazolaydigan hokim 5-oktyabr kuni kechqurun paxta qabul qilish punktida 29 yoshli fermer Orif Ro'ziboyevni kaltaklagan. Orif Ro'ziboyev degan fermer, o'sha fermer balani urayapti 29 yoshda, keyin u yiqilib qolyaptida, balitaga tushyapti. 5-chi kun kechqurun bo'lyaptida, bozor kuni ishlayapti, 5-chi kechqurun punktda bo'lyapti. Dedi ozodlik manbasi. Ozodlik bu voqeani surishtirish jarayonida fermer kaltaklanganiga bevosita guvoh bo'lgan Qiziriq paxta qabul qilish punkti ishchilaridan biri bilan gaplashishga muvaffaq bo'ldi. Ismi sir qolishini so'ragan ishchining mikrofonsiz ozodlikka aytishicha, shanba kuni paxta topshirgan fermerlar ichkarida o'tirgan hokimning oldiga kirib, birma-bir hisobot bergan. Men ham ichkarida edim. Fermer Orif keldi va qancha paxta topshirganini aytdi. Hokim esa, "Nega kam topshiryapsan, onangni falon qilay" deb so'kdi. Keyin yana 3 harf bilan so'kdi. Fermer yoshi git emasmi, qoni qizib, "O'zingni onangni qil" dedi. Shunda hokim jazavasi tutib, Orifning qorniga 2-3 mushladi. Fermer yerga yiqilgach, uni bo'g'a boshladi. To'xushdan ketguncha bo'g'di. Deydi punkt ishchisi. Uning aytishicha, keyin fermerni ko'tarib ichkaridan olib chiqishgan va kimdir uning ota-onasiga telefonda xabar bergan.
Fermerning qari ota-onasi yetib kelganda Orif xushiga kelgan, biroq qornini ushlab voy-voylab yotardi. Orifning otasi Abdurasul bobo o'g'lidan nima bo'ldi deb so'radi. O'g'li bor gapni aytish shekilli chol tutoqib qani hokim deb baqirdi. Keyin kampirni yetaklab ichkariga kirdi. Men ham kirdim. Chol hokimga seni ham ola tuqqanmi? Sen hali enalarni qiladigan bo'ldingmi? Mana enasini olib keldim. Qo'lingdan kelsa qil dedi. Kampir ham seni o'zi ona tuqqanmi mana qil deb etagini ko'tarayotganida kimdir ushlab qoldi. Hokim talmovsirab qoldi va yana bir nimalar deganidiki, Abdurasul bobo stolning ustida turgan piyolani olib hokimga otdi. Bo'ldi to'polon, bo'ldi janjal, zo'rg'a choli kampirni ajratib olib chiqishdi. Dedi paxta qabul qilish punkti ishchisi. Uning aytishicha o'sha kuni fermer Orif Ro'ziboyev Qiziriq tumani kasalxonasiga yotqizilgan, biroq u rasman kasallar qaydiga olinmagan va jarohatlar haqida militsiyaga ham xabar berilmagan. Orifni ertalab soat 6 da kasalxonadan chiqarib yuborishgan. Hokimga yaqin odamlardan biri kasalxonaga borib, fermerni aldab avrab olib chiqqan deyishyapti. Dedi paxta qabul qilish punkti ishchisi. Qiziriq tumani hokimi Olim Alimardonov ozodlik bilan suhbatda fermer Orif Ro'ziboyevni kaltaklaganini rad qildi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin. Ya siz Qiziriqda bo'ling, keyin o'zingizga qilasiz. Ko'chada gapni qilasiz. O'sha fermerman gaplashgan birgalikda gaplashamiz. Dedi hokim Olim Alimardonov. O'zbekistonda hokimlar va boshqa mansabdor shaxslarning o'zidan past lavozimda bo'lgan amaldor va fermerlarni urishi, haqorat qilishi ko'p kuzatiladi. 2011-yilning sentyabrida aynan shu Muzrobod tumanidagi Ziyodulla Qo'ldoshov mahallasida istiqomat qilgan 50 yashar fermer Ismoil To'ranazarov hokim tazyiqlaridan so'ng o'z joniga qasd qilgan edi. Ozodlik to'lqinlarida siz, demak, hozirgina eshitganingiz xabar tafsilotlarini eslatib o'tamiz. O'zbekistonda paxta yig'im-terim mavsumi yarimlagan kezda mahalliy hokimiyatlarning fermerlarga zug'umi ortayotgani haqidagi xabarlar Ozodlikka har kuni kelmoqda. Ushbu xabarlarda rejani bajarish majburiyati bilan hatto hokimlar fermerlarga nisbatan kuch qo'llayotgani, ularni ko'pchilik ichida haqorat qilayotganiga oid xabarlardan biri bilan tanishdingiz. Joriy yilning aprel oyida Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani hokimligida o'tkazilgan majlis paytida mahalliy fermer Tursunali Sodiqov ichki ishlar bo'limi rahbari tomonidan kaltaklangandan bir kun o'tib yurak xurujidan vafot etgan edi. Bu xabarni Ozodlik sizga avval taqdim qilgan edi. Shuningdek, shu yilning aprel oyida Namangan viloyat hokimi o'rinbosari O'ktam Mergashov 19 aprel kuni Kosonsoy tumanida o'tkazgan yig'ilishida 10 yaqin fermerni kaltaklagani haqidagi xabarlar ham kelgan edi. Ozodlik tahririyati bu kabi xabarlarga oydinlik kiritishda davom etmoqda. Bu boradagi boshqa tafsilotlar bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, bizning www.ozodlik.org veb-saytimizga kiring va bu mavzuda fikr mulohazalaringizni qoldiring. Shuningdek, bu borada sizda xabarlar bo'lsa, uni Ozodlik tinglovchilari bilan o'rtoqlashish niyati bo'lsa, bizga murojaat qiling. +42 06 02 61 27 13 Ozodlikka qo'ng'iroq qiling yoki SMS yo'llang. Ushbu qo'ng'iroqlarga bo'lgan Ozodlik tinglovchilari murojaatlari mazmuni bilan biroz so'ngra tanishtiramiz. Hozir esa dastur avvalda va'da qilingan mavzu. Toshkentning eski shahar qismida ham uylar buzila boshladi. Bu yerda bir necha mahalladagi uylar avtomobil yo'lini kengaytirish maqsadida buzilayotgani aytilmoqda. Eski uylarni buzish ishlariga esa hukumat va shahar hokimiyati qarori asos qilib olingan. Uylar buzilayotgan aholiga albatta yer uchastkalari va kvartiralar taklif qilinmoqda. Bu mavzuning boshqa tafsilotlari bilan Hasanjon tanishtiradi. Toshkent shahrining Olmazor tuman Chig'atoy darvoza mahallasi fuqarolar yig'ini raisi Toyir Abduazimov Ozodlik bilan suhbatda uy buzish ishlari 9 oktyabr kuni boshlanganini aytdi. Abdu xolisi boshlandi. Bugundan hammasi ochib, tashqi shahar hokimi ham shuddilar. O'zlarining hokimlari hammasi o'sha bizlardan tarqib ketib ketishdi. 3 piketga bo'lingandi hozirda. Charchadagacha. Birinchi bosqichida ketyapti-da hozir bularda. 30 xonadan tushgan shunda nijloylar ham bor, ichida bundan tashqari to'yxonalar bor. Undagi moykalar, mana shunaqalar bor. Undan tashqari sof xonadan 30 tushgan. 30 buzilishi kerak. Birinchi ochirdi, yo'lni boshlash uchun. Dedi mahalla fuqarolar yig'ini raisi. Abduazimov Olmazor tumanida Chig'atoy darvoza mahallasidan tashqari Hurriyat, Qorasaroy va Sebzor mahallalarida ham uylar buzilishi rejalanganini aytdi. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi uylari buzilayotgan fuqarolarga yer uchastkalar va kvartiralar taklif qilinayotganini qo'shimcha qildi. Chiqursoy mahallasining etagida shu joylashgan quruq yer. O'sha yerga borishyapti, lekin bir xilda Qoraqamish har xil joyiga borib domlarni ko'rishyapti. Ibn Sinodan ham ko'rishyapti. O'zidan tarafdagi borib domlarni ko'rib kelishyapti. Arizalar yozib berishyapti, ma'qul bo'lgani. Unaqa norozichilik yo'q hozir, xudo xolisi.
dedi Chig'atoy Darvoza mahallasi fuqarolar yig'ini raisi. Ozodlik manbasiga ko'ra, hozirda buzilayotgan uyga tabiiy gaz uzatish qirqilgan, suv va elektr uzatish to'xtatilmagan. Olmazor tumanida uylarni buzish bilan bog'liq muammolarni hal qilishda yordam berish uchun mahallalarda shtab tuzilgan. Toshkent shahar hokimiyatining o'zini tanishtirmagan rasmiysi Ozodlik bilan suhbatda eski shahardagi uylar 6 qatorli avtomobil yo'lini qurish uchun buzilayotganini aytdi. Yo'l ochilyapti, transport vositalari tirbandligini oldini olish bo'yicha. Bu Vazirlar Mahkamasining qarori bor, shahar hokimining qarorlari bor. Olmazor tumani, keyin Shahantovur tumani bo'yicha o'tilyapti-da u yo'llar. Kelaver ham bo'ladi buzishlar. Shahar hokimiyati rasmiysi buzilishi rejalangan aholi uylarining aksari Olmazor tumanida ekanini qo'shimcha qildi. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov 19 iyun kuni Jizzax viloyatiga safari chog'ida Jizzax shahri bosh plani haqida gapirib, ko'p qavatli binolar qurilishini tanqid qilgan va Toshkentning eski shahar qismida qayta quriladigan uylar 3 qavatdan baland bo'lmasligini alohida urg'ulagan edi. Bir vaqtlar hech narsani kelajakni o'ylamasdan turib uylarni palapartish qurib olganimiz bizlar uchun bugun juda katta muammolarni tashkil qilyaptiki. Magistral ko'chalarni o'tkaza olmaysan, kanalizatsiyani o'tkaza olmaysan, gazni o'tkaza olmaysan, elektr kuchini o'tkaza olmaysan va hokazo. Bir vaqtlar bizlar juda bir qanaqadir kaltabinlik bilan bu masalalarga qaraganmiz. Nima 9-ta Jizzaxga yarashadi? Odamlar qanaqa aytadi qiyinchilikka duchor bo'lyapti. 9-chi etajda yozda yashash mumkinmi? Turish mumkinmi? Mana bizlar Toshkentning eski shahrini shunday qilamizki, aytadi juda ko'p bo'lsa agar 3 etaj bo'ladi. Shunda yangi bir uy joylar arxitekturasini shuna qilamizki, 3 etajdan ko'p bo'lmaydi eski shahar. Eski shahar bo'lib qolaveradi. Degan edi Islom Karimov Jizzaxda. 2012 yil 12 mart kuni O'zbekiston prezidenti Islom Karimov 2020 yilga qadar Toshkentning eski shahar qismini to'liq ta'mirdan chiqarish haqidagi qarorga imzo chekkan. Joriy yil 16 mart kuni Toshkent shahar xalq deputatlari kengashida so'zlagan Karimov eski shaharni ta'mirlashdan maqsad poytaxtning bu qismini zamonaviy talablarga javob beradigan telekommunikatsiya tizimi bilan ta'minlangan shaharga aylantirish ekanini aytgan. Ozodlik to'lqinlarida siz rahmat Hasanjon. Demak, poytaxtning eski shahar qismida ham uylar buzila boshladi va bundan maqsad avtomobil yo'llarini kengaytirish ekani va bu borada o'sha shahar hokimiyatining maxsus qarorlari borligi aytilmoqda. Ammo shu paytga qadar buni o'zgarishlar haqida gap borar ekan, Toshkent shahrining aynan eski shahar qismi, ya'ni o'z nomiga ko'ra tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan shu qismida bunday buzilishlar bo'lmaydi degan qat'iy bir ishonch bor edi. Mana hozir Toshkentning eski shahrida istiqomat qilayotgan geolog olim Mo'tabar Ahmedova biz bilan to'g'ridan to'g'ri aloqada Toshkentdan. Mo'tabar opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana marhamat Mo'tabar opa, eski shahar bu juda katta bir tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan va shu paytgacha ham eski shaharliklarning aksariyatida bu qism buzilmaydi degan bir ishonch bor edi. Marhamat, siz o'sha yerda istiqomat qilyapsiz, siz guvohi bo'ldingizmi bu voqealardan? Bilasizmi, bu men faqat tarixga chaqirib, yaqin tarixga murojaat qilishga majbur bo'laman, sizga javob berishni oldim. Sovet davrining oxirgi yillariga to'xtashga to'g'ri keladi, chunki o'sha 87-88 yillarda O'zbekiston Oliy Sovetining qarori chiqqan, 489 qaror bo'yicha eski shahar umuman buzilmaydi. Faqat ta'mirlanadi, rekonstruksiya degan gap bo'lishi mumkin emas deyilgan. Chunki bu yerda juda ko'p tarixiy obidalar ko'p. Oddiy xususiy xonadonlar bo'lsin, ma'muriy binolar bo'lsin, ma'muriy bino deganda diniy ma'muriy binolar, davlat binolari degan maqsadda emas. Ana shuning uchun bu binolarni saqlab qolish kerak, chunki juda ko'p binolar, hatto xususiy uylar ham UNESCO ro'yxatiga kiritilgan edi. Endi Mo'tabar opa, Chig'atoy Darvoza mahallasi haqida gaplashsak, u yerda qanaqa muhim obyektlar bor? Endi o'tda eng katta Qo'shchi mozor mozori bor, qabristoni bor, juda katta. Undan tashqari juda ko'p masjidlar bo'lgan. Masjidlarni deyarli hammasini bizi bo'ldi. Olim Mirodim bor masjid
daraxtini yarmi qoldi. Faqat menda bir chetda chiqatay darvoza chiqatay chiqatay ko'chasining eski chiqatay men nazarda tutayman. Hozir Farobiy deb nom qo'yilgan o'sha chiqatay ko'chasida bitta masjid turibdi. Eski masjid ham o'sha 15-16 asrda qurilgan masjid kechirasiz meni. Nima? Tushundim. Tushundim. Lekin mana hozir rasmiylar bilan gaplashgan hamkasbimiz Hasanjon aytayaptiki, o'sha masjidga tegilmagan, ya'ni mana shunaqa qadimiy tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan obidalarga, binolarga tegilmayotgan ekan. Hozir mana rasmiylar aytishyapti. Endi bu gap ularni gapligicha qoladi, lekin amalda butunlay boshqa narsa ketyapti. Masalan, shu paytgacha 3-4 yildan beri gap ketyapti. Eski shahar buzilarkan, qat buzilardi, uni hech kim bilmayapti edi. Savonga deyildi, Savon ko'chasini deyildi, mana Qorasaroy deyildi. Kechagina Qorasaroy to'g'risida bir yarim oy, ikki oy ilgari Qorasaroyliklar bilan gapirsam, o'sha hammasini tekshirib chiqishib, bundan yo'l o'tkazish mumkin emas deydigan qarorga kelgan ekan shahar hokimi. Endi Chiqatoy ko'cha to'g'risida umuman gap bo'lgan emas edi shu paytgacha. Mana endi o'zini qo'yib bergan hozirgi qo'yib bergan nimalar bo'yicha efirga qo'yganinglar o'tib ketgan Jizzaxdagi gapi bo'yicha bu kechirasiz, men gapirishga majburman bu gapni. Noqonuniy prezident tuyasizlarni. Mo'tabar opa, Mo'tabar opa. Nega deyapti? Rekonstruksiya degan gapni gapirayotgan yo'q. Qayta quriladi degan gapni gapirayotgan yo'q-da, o'zini gapiga teskari yana gapirayotibdi. Eski shaharda uch qavatli imorat zamonaviy telekommunikatsiyaga, qanaqa telekommunikatsiya? Telekommunikatsiya bizning turayotgan joyga telekommunikatsiyani o'sha eski uylarga o'tkazmasin. Endi Mo'tabar opa, Mo'tabar opa, albatta bu ishlarini gap gapirayotdi, anta gapirib turibdi-da. Ta'mirlash degan gapni gapirib turibdi-da. Gapiga teskari uch qavatlidan ortiq imorat qurilishi kerak emas endi shaharda deyapti. Mo'tabar opa, demanilik. Bu qanaqa yotdi bo'zlik? Mo'tabar opa, Mo'tabar opa, meni eshityapsizmi? Mo'tabar opa, meni eshityapsizmi? Mo'tabar opa, mana shu eski shahar qismida men masalan bundan biroz oldin shu mavzu bilan qiziqqanimda, shu Toshkent shahridagi arxitektura boshqarmasi va boshqa rasmiy tashkilotlar bilan gaplashganimda, o'sha eski shahar qismidagi hamma tarixiy obidaga, tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan binolar saqlanib qoladi deyishgan edi rostdan ham. Va asosan o'sha aholi yashayotgan juda eski, to'kilib tushadigan uylarda yashayotgan mahallalardagi o'sha sharoitni yaxshilash, o'sha kanalizatsiya, telekommunikatsiya, baribir bunday tarmoqlarni olib kirmasdan ta'mirlab bo'lmaydi. Faqatgina hozir mana shu ish qanday amalga oshirilayotgani haqida gap ketmoqda. Biz Mo'tabar opa, siz biz bilan jonli muloqotga bog'langaningiz uchun katta rahmat. Zero shu Chig'atoy darvoza mahallasi, Hurriyat, Qorasaroy, Sebzor mahallalarini tarixi, ularning ahamiyati haqida sizdan ko'ra yaxshiroq biladigan mutaxassis yo'q, geolog olimsiz. Sizdan iltimos qilamiz, shu vaziyatni kuzatishda davom etsangiz va kelgusi dasturlarimizda ham ishtirok etsangiz, bu jarayon qanday amalga oshayotganini kuzatsak-da, bu haqda bu mavzuga qiziqayotgan tinglovchilarimizga tezkor obyektiv ma'lumotlarni yetkazib borsak. Aziz tinglovchi, Toshkentdan geolog olim Mo'tabar Ahmedova bilan suhbatlashdik va bu suhbatimizga sabab eski shaharda uylarning buzilishi boshlangani, bu esa shu Toshkent shahrini ta'mirlash rejasi bilan bog'liq ekanidir. Bu mavzu tafsilotlarini ushbu to'lqinda yana yoritishga harakat qilamiz. To'lqinlarimizdan ayrilmang. Ozod navigator sizni sayohatga chorlaydi. O'zbekistonda amaldorning gapi gap, fuqaroniki bekor gap. Ularda-chi? O'zbek o'qituvchisining maoshi tushligiyu yo'lkirasidan ortmaydi. Ularda-chi? Yangi loyihamiz Ozod navigator dasturi xorijdagi o'zbekistonliklarning tajribasi asosida shu va shu kabi savollarga javob topib beradi. Chet elda ko'rganingizni Ozod navigator orqali hikoya qiling. Ozod navigator bilan Ozod Skype va Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali bog'laning. Ozod navigator bilan sayohatga marhamat. Kechki soat 21:05 havo kuzatiladigan jonli muloqotimizning bugungi qismi Ozod navigator maxsus dasturiga ajratilgan. Unda xorij universitetlarining O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalaridan farqi nimada degan savolga siz bilan birga javob izlanadi. Uni o'tkazib yubormang. Aziz tinglovchi, hozir esa boshqa bir qiziq mavzu tafsilotlariga o'tamiz. Bundan buyon O'zbekistonda bolasining bilim olishiga to'sqinlik qilgan ota-onalarga 915,000 so'mga qadar jarima solinishi mumkin. 8 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasiga kiritilgan qo'shimcha qonun kuchga kirdi. Boshqa tafsilotlar bilan Sarvar Usmon.
Sarlavhaga chiqarilgan summa 915,300 so'm 2013-yilning 15-avgustida belgilangan minimal ish haqining 10 baravaridir. Eng kam ish haqining 5 baravaridan 10 baravarigacha bo'lgan miqdordagi jarima farzandining 12 yillik majburiy ta'lim olishiga to'sqinlik qilgan ota-onalarga solinadi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasiga kiritilgan bu qo'shimcha to'g'risidagi qonun joriy yilning 31-iyulida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tomonidan qabul qilingan, uni 22-avgustda Senat ma'qullagan, 7-oktyabrda prezident imzolagan edi. Qonun rasmiy nashrlarda 8-oktyabr kuni e'lon qilindi va kuchga kirdi. Ma'lumki, O'zbekistonda 12 yillik majburiy ta'lim sikli o'z ichiga umumiy o'rta, o'rta maxsus va kasb ta'limi maktablarini qamrab oladi. Shuning uchun ota-onalar javobgarligiga oid yangi qonunning zarurati naqadar ekanligini so'rab, umumiy o'rta va o'rta maxsus maktablar rahbarlariga murojaat qildik. Farg'ona shahridagi 1-maktab ilmiy bo'lim mudiri Anorxon opaning fikricha, u ishlaydigan maktab o'quvchilari ota-onalari orasida yangi qonun bo'yicha ma'muriy javobgarlikka tortiladiganlar yo'q. Bizning maktabda hech qachon farzandini o'qimaslikka qarshi ota-onalar yo'q. Balki bizning maktabda ko'proq yashra o'qitinglar, sizlarning maktabingiz mahkam ishlar ekanda, ya'ni havas qilib keladigan ota-onalar kelyapsiz. 1-maktab ilmiy bo'lim mudirining fikricha, muammo o'quvchi umumiy ta'lim maktabini bitirib, kollejlarga kirganidan so'ng boshlanishi mumkin. Kollejlarda bo'lishi mumkin. Problema bo'lishi mumkin, chunki kollejlarda bir tomoni bo'ladiki, aniga o'zini tanlagan kasbiga imtihon topshirib kiralmasa, bola keyin majbur hali qurilish kollejlariga, boshqalarga hali topshirsam deb majbur qilinadi maktablar. Maktablar majbur qilinadi. O'shalarda bo'lishi mumkin. Mani farzandim o'q kollejga borib o'qimaydi, boshqa qilmaydi deydigan masala bo'lishi mumkin. Farg'onalik boshqa bir o'qituvchining aytishicha, ba'zi bir kollejlarda davomat masalasi o'ta dolzarb va shuning uchun 1-bosqich talabalarining darslarga muntazam qatnashini ta'minlash ular bitirib chiqqan maktablar o'qituvchilari zimmasiga yuklatilgan. Navbatdagi suhbatdoshimiz Jizzaxdagi Ilg'or kollejlardan birining rahbari, u kollej nomini ham ismini ham aytmasligimizni so'radi. U kishidan so'radik. Bu qonunni dolzarbligi naqadar? Chindan farzandini o'qishiga to'sqinlik qiladigan ota-onalar ham bormi? Bor, bor. Bunaqa chiqib turadi, lekin ko'p emas, 1.5 chiqadi. Bu olma xo'jalik ishlari bor, olma ekadi kimdir, kimdir dehqonchilik qiladi. Voya shu vaqtlari o'qish davrida o'sha mavsumga to'g'ri kelib qoladi. Mana yig'im terim mavsumiga, ekish mavsumiga to'g'ri kelib, o'sha vaqtlari voya bolalarni darsga qo'ymaydida, ota-ona borasan darsga deydida. O'sha vaqtlari bir hafta, ikki hafta darsdan olib qoladi sababsiz. Bu dolzarbligi mana shunda. Buni juda katta anaqa yaxshi tomoni bor buni. Demak, ota-ona kollejda o'qiydigan farzandini oila ehtiyojlarini ta'minlash uchun 1-2 hafta o'qishga jo'natmay tomorqada ishlatsa, qonunga kiritilgan o'zgartirishga binoan jarimaga tortilishi mumkin. Ayni paytda davlatning o'zi kollej o'quvchilari ta'limida uzilish yasashi mumkin va buning uchun hech kim javobgarlikka tortilmaydi. Masalan, rahbari bilan suhbatlashganimiz Jizzaxdagi kollejning 2-3 bosqich talabalari 20 kundan buyon, 21 sentyabrdan beri paxta terimida. Rahbarning mo'ljalicha ular yana kamida 20 kun paxtada bo'ladi. Demak, o'quvchilarning o'qishida 1-1.5 oylik uzilish bo'ladiki, buning uchun hech kim jazolanmaydi. Ozodlik to'lqinlarida siz, demak, o'zbekistonlik ota-ona bolasining bilim olishiga to'sqinlik qilgani uchun 915 ming so'mga qadar jarimaga tortilishi mumkinligi aytilmoqda. Bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasidagi majburiyatlarni bajarmaslik deb nomlangan maxsus modda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasiga kiritilgan qo'shimchadir. Bu mavzu tafsilotlarini kuzatishda davom etamiz. O'zbekiston paxta dalalarida esa paxta terimi shitob bilan davom etmoqda, lekin ozodlikka bo'layotgan murojaatlarda paxta dalalarida paxtaning cho'g'i kamayib qolgani, shunga qaramasdan jamoat tashkiloti ishchilari, davlat idoralari xodimlari va kollej o'quvchilari hanuz paxta dalalarida qoldirilayotganini aytmoqda. Biroz so'ng yana shunday murojaatlardan birining mazmuni bilan sizni ushbu to'lqinda tanishtiramiz. Hozir esa shu soatgacha olingan ba'zi muhim xabarlar bilan tanishib oling.
AQSh prezidenti Barak Obama kongressmenlar byudjet masalasida til topisha olmasa jahonda AQShga bo'lgan ishonch susayishidan ogohlantirdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin esa MDH mamlakatlari, jumladan Markaziy Osiyo o'lkalari fuqarolari uchun viza joriy etilishiga qarshi ekanini bildirdi. Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon mamlakatda kelasi oyda o'tkaziladigan prezidentlik sayloviga nomzod sifatida rasman ro'yxatga olindi. Rossiyada O'zbekiston ishlab chiqarilgan avtomobillarning sotilishi so'nggi 9 oy ichida 35%ga kamayib ketdi. Janubiy Koreyaning Samsung shirkati bukilgan displeyli birinchi smartfonni taqdim etdi. Bu smartfonning og'irligi 154 grammni tashkil etmoqda. Bu va boshqa xabarlar bilan to'liqroq veb-saytimizda tanishib oling, www.ozodlik.org. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlik Online, Ozodlikning Skype'dagi manzillar. Bog'laning, do'stlashing va so'nggi xabarlar, sensatsion yangiliklar, muhim voqealar rivojining shohidi bo'ling. Yoki Ozodlikni xabardor qiling. Erkin mikrofon, Ozod Skype, Ozodlik Online. Ozodlikning Skype'dagi manzillari. Yana O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayotiga oid mavzular taqdimotida davom etamiz. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi rotavirusga qarshi emlashni milliy dasturga kiritishga qaror qildi. 2014-yilning 2-yarimidan boshlab O'zbekistonda tug'iladigan chaqaloqlar 2-3 oyligida o'tkir ich ketishni keltirib chiqaradigan rotavirusga qarshi majburan emlanadigan bo'ldi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, rotavirus jahon bo'ylab 5 yoshgacha bo'lgan bolalar o'rtasidagi og'ir ich ketish kasalliklarining asosiy sababchilaridan biri. Tashkilot hisobicha, har yili rotavirus qo'zg'agan surunkali ich ketish oqibatida dunyo bo'ylab 5 yoshgacha bo'lgan 527 ming bola hayotdan ko'z yummoqda. Bu o'lim ko'rsatkichini birgina emlash bilan bartaraf qilish mumkinligini ta'kidlab kelayotgan Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hukumatlarga rotavirusga qarshi vaksinani milliy emlash dasturiga kiritishni tavsiya qiladi. Ana shu tavsiya asosida O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi 2014-yilning 2-yarimidan boshlab 2-3 oylik chaqaloqlarning barchasini rotavirusga qarshi emlash haqida qaror qabul qildi. Bu haqda rasmiy matbuotga xabar qilgan vazirlik qoshidagi sanitariya epidemiologiya nazorati boshqarmasi vakili Ozodlik bilan suhbatda rotavirusga qarshi emlash xarajatlari davlat byudjetidan moliyalashtirilishini bildirdi. Rotavirus emlash boshlanishi именно o'sha ko'p qismi именно virusning infeksiya bo'lganligi uchun vaksinatsiyani kiritmoqchimizda. Kalendarga kirilgandan keyin bolalarga qilinadi. Majburiy emlashlarni hammasi kalendar prevyuka bo'yicha именно davlat tomonidan mablag'lashtiriladi. Rotavirusga unchalik ko'p emas, но u ancha-muncha kasallikni oldini olishga yordam beradi, ichki infeksiyalarni. Dedi sanitariya epidemiologiya nazorati boshqarmasining Ozodlik suhbatlashgan rasmiysi. Toshkentdagi 1-chi sonli bolalar kasalxonasi vrachi hozirga qadar bunday vaksinaning qo'llanilmaganini aytar ekan, majburiy emlash dasturiga kiritilgan boshqa ayrim vaksinalarni tilga olib o'tdi. Yo'q, bunaqa emlanmagan shu paytgacha. Hozir poliomielitga, AKDSga, qizamiqqa qarshi emlanadi. Chaqaloqligidan, 2 oyligidan boshlab sekin-sekin emlanib boriladi. Eshitganmiz, uchrab turadi. Deydi toshkentlik pediatr. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanidagi qishloq vrachlik punkti pediatri Abdurahim Bozorov ham rotavirus oqibatida ich ketish holatlari buning o'limga sabab bo'lgan hollarini o'z tajribasida ko'p ham kuzatmaganini aytadi. Atrofimdagi nimalarga bu shart emas. Chunki mana men o'shayotganda 180 ta chaqaloq tug'iladi bir yilda. Oddiygina diareyalar bo'ladi, diareyalarda aralar regidratatsiya deymiz, o'sha usul bilan davolaymiz, o'lim yo'q. Bir xil malakasiz vrachlar unga kabinetlari quyib, bolani azob berib, har xil antibiotiklarni, gentamitsin, paracetamitsin, karamitsinlarni quyib yuborganda. Deydi samarqandlik vrach. Rasmiy raqamlarga ko'ra O'zbekistonda 2011-yil davomida 626900 chaqaloq dunyoga kelgan va ularning 98% sog'lom deb qayd etilgan. Xalqaro tashkilotlar hisob-kitobicha O'zbekistonda har 1000 chaqaloqdan 20-tasi 5 yoshga bormay nobud bo'lmoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz demak 2014-yildan boshlab O'zbekistonda yangi tug'ilgan chaqaloqlar 2-3 oyligida o'tkir ich ketishni keltirib chiqaradigan rotavirusga qarshi majburan emlanadigan bo'ldi. Bu va boshqa mavzu tafsilotlari www.ozodlik.org veb-saytida. Hozir esa dasturimizni bugun erkin mikrofonga bo'lgan murojaatlardan biri bilan davom ettirmoqchimiz. Samarqanddan bog'langan, ismi, familiyasi va ish joyini sir tutishimizni so'ragan tinglovchi, dalada paxta ozligi, ammo shunga qaramasdan
qaramasdan majburiy terimga safarbar etilgan davlat tashkiloti ishchilari, kollej o'quvchilari va boshqa terimchilar majburiy terimda qolayotgani haqida gapirib berdi. Saat 1-gacha uxlamayapmiz, yurib kechayapmiz bir aydan beri. Nega suvat kelamiz, pastada suvat kelamiz-ku. Ama shov yo'q, shov yo'q. Kultivatsiya o'g'it, ishlov chekanka sug'orish nega deyiladi-da. Yozib o'ta bahordan kech kuzgacha mehnat ishlash kerak. Maosh ham yo'q, maosh berilmaydi hech kimga, maosh oylik yo'q. Ilgari kolxoz zamonida hamma agronomlar ishlari bo'lardi, kolxozda ikki yil agronom bo'ldi, oliy ma'lumot shu qo'zib turgan ishlardi. Hozir unaqalar yo'q, unaqa mutaxassis yo'q. Agronom injener, xohlagan kishi bo'lgan, xohlagan kishi. Ularda qishloq xo'jalik mutaxassis bilimi yo'q, tumanda hech kimda, tuman bo'yicha hech kimda unaqa agronom injener degan mutaxassis yo'q. Shuni berishga texnika ham yo'q. Texnika kultivatsiya deyiladi, ilgari kultivatsiya deyiladi bu zamonda. Aytmoqchisizki, birinchidan fermerlar o'zi shu agrar sohani mutaxassisimiz, ikkinchidan ularda texnika yo'q. Texnikasi yo'q, o'g'iti yo'q, ishlamaydi, ishlovi yo'q, yozib hech kim ishlamaydi. Chopiq, sug'orish. Ha, odamlarni 230 ming xalq bosarami, shundan gidyapti 40% rasha ketib qolgan. Endi qarang aka, necha kilodan paxta terish mumkin, yaxshilab tersa bugun hozir dalada? Bir ishlarimda 40-50 kilogacha bir ishlarimda, ikkinchi ishlarimda 15 kilo, 10 kilo. Hozir 3 ishlarim ketgan. Demak, umuman dalada qolmabdi-da paxta? Ha, yo'q, deyarli yo'q. Yo'q desam bo'ladi, yo'q. Bu faqat Ishtixondami yo boshqa joylarda ham shu ahvolmi? Endi men viloyat bo'yicha hammasi bilaman. Nimaga paxta erta tugab qoldi? Kelgani eshitdim, ilgari Sovet davrida 108, Toshkent 1, Toshkent 2, Toshkent 3 nomerda ekilardi. Hozir ekilayotgan mana 7-8 ta ko'rak qiladi, ko'p bilan. Ilgari 60-70 ta ko'rak baylardi, ko'chak baylardi, tushunasizmi? Nimaga bunaqa kam hosil paxtaga o'tdik biz? Men uni tushunmayman, uni Toshkentdan mutaxassis biladi. Balki suv muammosi shunaqa yo'l tanlashga majbur qilgandir, yo suv bilan aloqasi yo'qmi? Yo'q, suv yetarli, yetarli. Yoz bilan suv yetarli, ariqlarda suv ko'p. O'g'itmi unda? Nima problema bo'lishi mumkin? Problema shu g'ozat talabi o'g'it ishlov suvda. Mineral mahalliy o'g'itlar, nuri sevish kerak, azot, fosfor, o'g'itlar sevish kerak, unaqa narsa yo'q. Kultivatsiyalar yo'q. Nima qishloq xo'jalik texnikalari, paxta yetishtirish mashinalari yo'q, hammasi yo'q ekan. 1990-2000-yillar Qozog'istonga sotib yuborilgan, hammasi Qozog'istonga sotib yuborilgan, kolxozni tugatgan paytida. Endi qarang, dalada sizlarda paxta yo'q ekan, lekin terim to'xtamayaptimi? Yo'q, men bir safarbarlik kuchida. Kuchli safarbarlik kuchli. Xulosa shunday, men 1984-89-yillar Gidiler Ivanovlar da eşitkensiz mi? Eşitkenmen, eşitkenmen. Şu vaka tarihi takrılanıyordu, takrılanıyordu. Yakınması gerek demek gerek. Xavcabı kuradı. Yo, endi pripiska har yili bor ku, bu to'xtamagan desagan to'g'ri bo'ladi menimcha pripiskani. Ya, juda o'zidan ketib boryapti, o'zidan ketyapti juda. Voqea shu zaylda ketsa 84-88 voqeada sodir bo'ladi. Endi u yillarda odamlar massas bilan qamalgan edi. Shu narsalar bo'lishi mumkin demoqchimisiz? Xo'sh, shu yil tarixi voqea takrorlanyapti. Majburan shu planni bajarish talab qilinyapti. Majburiy yo'lma. Ozodlikning erkin mikrofoniga Samarqand viloyatidan bog'langan ismi familiyasi ish joyini aytmasligimizni so'ragan tinglovchi bilan suhbatni eshitdingiz. Bu qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha mutaxassis bo'lgan, kasbiy agronom bo'lgan tinglovchi edi. Ayni damda paxta terimini to'liq kuzatayotgan, xususan paxta terimiga jalb etilgani bois 24 soat davomida mana shu ish bilan band bo'layotganini so'zlab bergan tinglovchi edi. Uning so'zlariga ko'ra, Samarqand viloyati bo'ylab paxta dalalarida paxtaning cho'g'i ancha kamayib ketgan, ayrim hududlarda 3-chi terim bormoqda. Shunga qaramasdan paxta terimiga safarbarlik to'xtatilgan yo'q. Hamma respublika rejani qachon bajarishini kutmoqda. Ayni paytda bu tinglovchi paxta topshirish jarayoniga ham guvoh ekani va paxta topshirilayotgan kezda qo'shib yozishga oid holatlarga duch kelayotganini ham so'zladi. Ozodlikka bu vaqtga qadar ham bog'langan ko'plab fermerlar, hatto rasmiy tashkilotlar mutasaddilari ham paxta terimini paxta rejasini bajarish majburiy ekan va bu holatda ba'zan qo'shib yozishlarga ham majbur bo'lish hollari kuzatilishini so'zlab kelmoqda. Bu boradagi boshqa tafsilotlar bilan va alohida holatlar, xususan alohida viloyatlardagi vaziyatga oid ma'lumotlar bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, ozodlikning www.ozodlik.org veb-saytiga kiring. U yerda paxta 2013, paxta 2012, 2011 nomli maxsus sahifalar tashkil qilganmiz va bu sahifalarda O'zbekistondagi paxta terimiga oid barcha berganimiz ma'lumotlar, aniqlaganimiz tafsilotlar o'rin olgan. Hozirgina eshitganingiz fikr esa erkin mikrofonga bo'lgan murojaat edi va ushbu murojaatda tilga olingan ma'lumotlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas, ammo bu mavzuga yana oid qo'shimcha tafsilotlarni o'rganishda davom etamiz. Ushbu to'lqinlarni tark etmang.
+420 612 712 713. Ozodlikka qo'ng'iroq qiling yoki SMS yo'llang. Dasturimizning ikkinchi qismida Ozod navigator dasturini tinglashingiz mumkin. Ozod navigator Ozodlik tahririyati yo'lga qo'ygan yangi jonli interaktiv muloqotdir. Unda siz aziz tinglovchilar bilan birga xorij universitetlarining O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalaridan farqi nima degan savolga javob izlanadi. O'zbekistondagi yetakchi o'quv yurtlari, jahon iqtisodi va diplomatiya hamda yuridik universitetlari bilan Britaniyaning eng nufuzli Cambridge va Oxford universitetlari o'rtasida farq nimada? O'zbekiston oliy o'quv yurtlarining jahonning 10 ta yetakchi universitet reytingiga kirmagan, lekin Britaniya oliy o'quv yurtlari bu ro'yxatdan o'rin olgan. Buning sabablari nimada? Shu va boshqa bir qator oliy o'quv yurti bilan bog'liq savollarga javob siz bilan birga Ozodlikning jonli interaktiv Ozod navigator dasturida qidiramiz. Demak, bu eshitirishda ishtirok etish uchun marhamat Ozod Skype, Ozodlik onlayn va Ozod ovoz Skype manzillari orqali tahririyatimizga bog'lanib, dastur boshlovchisi Farrux Yusufiy bilan birga jonli muloqotda ishtirok etishingiz mumkin. Uni o'tkazib yubormang. Hozir esa bugungi dastur uchun hozirlangan boshqa mavzularga o'tamiz va dastlabki mavzu Qirg'izistonning Qumtor oltin koni tegrasida borayotgan norozilik namoyishlari bilan bog'liq. Qumtor oltin koni Qirg'izistonda joriy yildagi siyosiy kuzning asosiy mavzuiga aylandi. Bu masala atrofida 7 oktyabrda boshlangan va tartibsizliklarga aylanib ketgan mitinglarda 10 oktyabrda ham davom etishi kutilmoqda. Bugungi nisbatan osoyishta kunni esa parlament deputatlari aynan Qumtor masalasiga bag'ishladilar. Bu mavzuning boshqa tafsilotlari bilan Elmurod. Qirg'iziston matbuotining hukmron doiralardagi nufuzli ishonchli manbadan olingani iddao qilingan xabarlarida 7-8 oktyabr kunlari Issiqko'l viloyatida sodir etilgan tartibsizliklarni sobiq bosh vazir Umurbek Babanov moliyalashtirgani aytiladi. Qirg'iz matbuoti ishonchli ekani aytilayotgan manbaga tayangan holda Qumtor oltin koni milliylashtirilishi talabi bilan miting sifatida boshlanib, tartibsizliklar tarzida nihoyasiga yetgan bu voqealarning ma'naviy onasi sobiq prezident Ro'z O'tunbayeva, ijrochisi esa hukumatning Issiqko'l viloyatidagi vakili Emil Qaptag'ayev ekanini iddao qilmoqda. Bu ma'lumot ishonchli. Bu ma'lumotni bizga bergan odam uni jamoatchilikka yetkazishni xohlagan, dedi mazkur xabarni chop etgan nashrlardan biri Vecherniy Bishkek gazetasi bosh muharriri o'rinbosari Dina Maslova. Qirg'iz matbuoti tartibsizliklarni uyushtirishda ayblayotgan shaxslar bu iddaolarni keskin rad etdilar. Ro'z O'tunbayeva tartibsizliklarning haqiqiy uyushtiruvchilari jamoatchilikni chalg'itish uchun mana shunday xabarlarni tarqatmoqda, deb bildirdi. Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayev esa Ro'z O'tunbayeva, Umurbek Babanov va Emil Qaptag'ayevlar bu kabi noo'rin va kaltafahmlarcha harakatlarni amalga oshirishiga ishonmasligi haqida bayonot berdi. Prezident Issiqko'ldagi voqealarni banditizm deya baholadi. Biroq Issiqko'l voqealari Qirg'iz parlamenti uchun Qumtor oltin koni masalasini ko'rib chiqish hamda hukumatga ishonchsiz bildirish tashabbusi uchun bir sabab bo'ldi. 9 oktyabrda parlamentda Qumtor masalasini muhokama qilgan deputatlar fikricha, Qirg'iziston Kanada tomonidan o'zlashtirilgan Qumtor oltin konining kamida 67%iga egalik qilishi zarur. Qirg'iziston hukumati erishgan shartnomada esa bu ulush 50-50 tarzida ko'rsatilgan. Aqayev va Bakiyev davrlarida esa bu ko'rsatkich 30-40%ni tashkil qilar edi. %50%dan ulushga egalik qilishga qarshimiz. Qirg'iz tomonining ulushini 67 yoki 70%ga chiqaringlar deb talab qilayapmiz. Agar bu talab bajarilmasa, biz Kanada bilan imzolangan shartnomani bekor qilamiz, dedi Qirg'iziston parlamentining energetika qo'mitasi raisi Qo'jobek Rispayev. Qirg'izistonlik iqtisodchilar qirg'iz jamoatchiligi talab qilgani kabi Qumtorni milliylashtirish xato bo'lishini, bu boradagi har bir talabdan so'ng oltin koni aksiyalarining jahon bozoridagi narxi tushib borayotganini, oqibatda mamlakat millionlagan dollar ziyon ko'rayotganini ham eslatadilar. Qumtor oltin koni Qirg'iziston byudjetining 30%ini qoplashi aytiladi. Rasmiy ma'lumotlarga qaraganda, Qumtor koni ishchilaridan olingan daromad solig'ining o'zi yiliga kamida 20 million dollarni tashkil qiladi. Shuning uchun ham Qumtor oltin koni faoliyatining to'xtab qolishi Qirg'iziston uchun juda katta iqtisodiy buhronga sabab bo'ladi. Ayni paytda Qumtorni milliylashtirish talabi bilan 7-8 oktyabrda tartibsizliklarga aylanib ketgan mitinglarning davomi 10 oktyabrda Talas, Norin va Bishkek shaharlarida bo'lishi kutilmoqda. Bu mitinglarni
muhalifatdagi qarshilik ko'rsatish harakati lideri general Umurbek Subanaliyev uyushtirmoqda. Uning o'zi bu haqda 8-oktyabr kuni qirg'iz matbuotida e'lon qilgan edi. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek. Demak, Qirg'iziston parlamentining deputatlari fikricha, Qirg'iziston Kanada tomonidan o'zlashtirilgan qumtor oltin konining kamida 67%ga egalik qilishi zarur. Qirg'iziston hukumati erishgan shartnomada esa bu ulush 50-50 tarzda ko'rsatilgan. Aqayev va Baqiyev prezidentligi davrida esa bu ko'rsatkich 30-40% tashkil qilar edi. Demak, Qirg'izistondagi qumtor oltin koni dunyodagi oltin zaxirasi bo'yicha 3-chi o'ringa qo'yilgan oltin koniga oid mavzu tafsilotlarini ham Ozodlik to'lqinlarida kuzatishda davom eting. Ozodlik mail elektron pochta belgisi gmail.com. Ozod comments elektron pochta belgisi gmail.com. Uzbek web elektron pochta belgisi arfrl.org. Maktub yozing. Ozodlikdan xabar oling yoki Ozodlikka xabar bering. Rossiyada yurgan millionlab mehnat muhojirlari taqdiriga oid bir xabar. Rossiyada mehnat qilayotgan Tojikiston fuqarolariga 3 yilgacha ishlashga ruxsat beriladi. Bu haqda Dushanbeda bayonot bergan Rossiya Davlat Dumasi spikeri Sergey Narishkinga ko'ra, tegishli hujjat ikki mamlakat migratsiya xizmatlari tomonidan hozirlanmoqda. Ammo Rossiyada mehnat qilayotgan o'zbek muhojirlari esa o'zlariga nisbatan bosim kuchayib borayotgani va O'zbekiston hukumatining ularni himoya qilmayotgani haqida ko'plab arzu shikoyatlarni Ozodlikka yo'llamoqda. Bu mavzu tafsilotlari endi Umidbek. Rossiya parlamenti va hukumat delegatsiyasining Dushanbega safari davomida Rossiya Davlat Dumasi spikeri Sergey Narishkin Rossiya Tojikiston universiteti talabalari va o'qituvchilari oldida qilgan chiqishi chog'ida mehnat migratsiyasi masalasiga ham to'xtaldi. Jumladan parlament raisi Rossiyaga mehnat qilgani borayotgan tojikistonlik muhojirlarga ishga ruxsatnomalar 3 yillik muddatgacha uzaytirilishini ma'lum qildi. Условия, при которых граждане Тоджикистана работают на территории Российской Федерации, они наиболее льготные по отношению. Tojikiston fuqarolarining Rossiya Federatsiyasida yashashi, mehnat qilishi sharoitlari MDHning boshqa mamlakat fuqarolariga nisbatan ancha qulaydir. Albatta, bunday sharoitlar Boj ittifoqiga kirgan mamlakatlar fuqarolari uchun ham yaratilgan, dedi tojik xalqiga kelgusi prezident saylovlarida munosib nomzodni saylashni tilagan Duma spikeri Sergey Narishkin. Delegatsiya rahbari hozirda ikki taraflama muzokaralar yakuniga yetayotgan va mamlakatlarning migratsiya xizmatlari yuqorida zikr etilgan masala yuzasidan tegishli hujjat ishlab chiqayotganini ham qo'shimcha qildi. Shuningdek, jurnalistlar bilan uchrashuv davomida tojikistonlik muhojirlarga 1 yillik ishga ruxsatnoma 3 yilgacha uzaytirilishi, Rossiya ichkarisiga kirgandan keyin migratsiya qaydiga turish muddati esa 3 kundan 15 kungacha uzaytirilishi ma'lum qilindi. Sergey Narishkin bu muhlat Tojikiston fuqarolariga registratsiya qaydiga turish protsedurasini osonlashtirish uchun qilinayotganini aytdi. Tojikistonga safar qilgan Rossiya delegatsiyasi tarkibida Federal migratsiya xizmati rahbari Konstantin Ramadanovskiy, Rossotrudnichestvo boshlig'i Konstantin Kasachov va KHST bosh kotibi Nikolay Bardyujalar borligini ta'kidlab o'tish zarur. Rossiya Federal migratsiya xizmati tarqatgan ma'lumotga ko'ra, 2013 yil boshidan buyon Rossiya migratsiya qonunchiligini buzgan 250 mingdan ziyod muhojirga mamlakatga kirish taqiqlandi. 30 mingdan ortiq migrant deportatsiya qilindi yoki chiqarib yuborildi. O'tgan 10 oy davomida migratsiya xodimlari tomonidan 2 milliondan ziyod migratsiya qonunlarini buzganlarga protokollar tuzildi. Shu bilan birga Duma deputatlari noqonuniy mehnatga jalb qilayotgan ish beruvchilarga jarimalar miqdorini oshirish, mahalliy bog'cha va maktablarga migrantlar bolalari qabulini cheklovchi qonun loyihalarini kiritdi. Rossiya hukumati migratsiya sohasida qonunchilikni kuchaytirayotgan bir paytda migrantlar orasida eng huquqsiz va himoyasiz aynan o'zbek ishchilari bo'lib qolmoqda. Bu haqda Ozodlikka gapirgan Murodbek ismli o'zbek muhojirlardan biri, so'nggi paytlarda Rossiya politsiyasi va migratsiya xizmati bosimi aynan o'zbekistonliklarga nisbatan kuchaytirilmoqda, dedi. Qarochi men to'xtatishdi-da bir kun. Qasrlik kamari bor-u, o'shani taqmaganligim uchun yozaman deb ma'lumot beraman dedim. Keyin aytdiki, dedi, bu o'zbeklarning hammasini yozish kerak, yo'qotish kerak deb kulib-kulib gapiratdi. Endi bilmadim endi.
qanchalik nima bor, shuni bittasini eshitdim mana. O'sha kecha tushgan joyimda bor-ku, o'zbeklar turibdi-da, faqat FMSda. Primero 10 kishi bor edi yerda. Harbiysi o'zbekdi, qolgani tojiklar, bitta ikkita tojiklar bordi, qolgani moldovami kimlar edi, qolgani bir kishi qirg'izlar bor. O'zbek bolalarini nechtasini deport qilib yubordi, bizani o'zimizda ishlaydigan bolalardan. U nimada yo'lda ushlab olib ketishdilar, milisxonalarda pullarini olib, o'g'ilar nima qilib yurishdi-da. Qaysi postda o'shasa kamida 500 rubl olmasa qo'yib yubormaydiganlar hozir o'zbeklarda. A kecha tojik, o'sha men bilan tushgan bola ham tojikistonlik bola edi. Uni pod vopros qo'yishdi tin bola. A mana 200% garantiyasi dedi. İşte sana siz görüşüremem işinimle dedin değil mi? Ben de bor nasıl onda yan bor, ben de yon nasıl onda yan bir yolu. Çıkık ettim ben bilen birgen, ben 5 milyon birgen ben ki. Dedi Uzbekler Moskva'da en hukuksuz katlamge aylanıp borayatken de nafsulengen Murad Bey. Rossiya Mehnat Vazirligi 2014 yilga xorij ishchi kuchiga bo'lgan kvotalarni ham qisqartirib, 1.6 million ishga ruxsatnoma berishni hukumat majlisiga olib chiqdi. Midbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik to'lqinlarida siz demokratiyada mehnat qilayotgan Tojikiston fuqarolariga 3 yilgacha ishlashga ruxsat beriladi. Bu haqda ikki davlat o'rtasidagi migratsiya xizmatlari hozirda kelishuv hozirlayotgani aytilmoqda. Navbatdagi mavzumizmiz ham Tojikiston bilan bog'liq. Tojikiston janubida Qo'rg'ontepa shahar hokimiyati asli Qo'rg'ontepalik futbolchi Axtam Hamroqulov o'z shahri komandasiga qarshi o'yinga tushib, 2 ta gol urgani uchun undan o'ziga xos o'ch olmoqda. O'yin tugashi bilan uning Qo'rg'ontepadagi uyi elektr va suv ta'minotidan uzib qo'yildi. Hozirda futbol bo'yicha Tojikiston milliy jamoasi hujumchisi Regar Tadas klubi o'yinchisi Axtam Hamroqulov tojikistonlik futbol ishqibozlariga yaxshi tanish. Avvaliga Qo'rg'ontepaning Vaxsh klubida o'ynagan Hamroqulov o'z mahorati oshgach, mahalliy klubini qo'yib, kattaroq pul evaziga qo'shni Tursunzoda shahar klubiga o'tib ketgan. 1-oktyabr kuni Tojikiston birinchiligi doirasida Hamroqulov Regar Tadas klubi safida o'z sobiq klubi Vaxshga qarshi Qo'rg'ontepa stadionida o'yinga tushdi. Bu o'yin davomida 2 ta gol urib, Vaxshning mag'lubiyatini ta'minladi. Uning o'z mahalliy klubini shu zayl sharmanda qilganini Vaxsh ishqibozlaridan ko'ra ham shahar hokimligi kechira olmadi. Hamroqulovning ozodlikka aytishicha, o'yin tugashi bilan u ikki futbolchi do'sti bilan o'zi tug'ilib o'sgan ota uyiga borib, Tadas g'alabasini nishonlab o'tirgan paytda shahar hokimiyati va kommunal xizmat rasmiylari kirib kelgan. Shahar elektr tarmoqlari, vodokanal va Tojik standart vakillari o'z hamshaharlari darvozasiga 2 ta gol urgani uchun qasos olinishini aytib, elektr simlarini kesib, hisoblagichga muhr bosib, suv berilishini to'xtatib ketganlar. Boz ustiga Hamroqulovning aytishicha, otasining kommunal xizmatlar uchun qarzi bo'lmagani holda, unga elektrdan qarzdorlik uchun 1259 somoniy, kommunal xizmatlar qarzdorligi uchun esa 1590 somoniy miqdorida jarima yozib ketganlar. Biz kommunal xizmatlar haqini doim 100% to'lab kelamiz va buni tasdiqlovchi kvitansiyalar ham turibdi. Shuning uchun men ulardan jarimalarni olib uydan chiqib ketishlarini so'radim, deydi Ozodlik bilan suhbatda tojik futbolchisi. Qo'rg'ontepa shahar kommunal xizmat boshqarmasi boshlig'i Mirzo Ashurov Hamroqulov uyida shunday voqea bo'lganini tasdiqladi. Biroq rasmiylar tomonidan qilingan bu harakatning Hamroqulov Vaxsh darvozasiga 2 ta gol urgani uchun olingan o'ch ekanini inkor qildi. Men Hamroqulov kimu uning qaysi klubda o'ynashini ham bilmayman. Biz bu qadar past ketmaymiz, ammo qarzini vaqtida to'lamagan oilalarni ogohlantirib, ularni tarmoqdan uzib qo'yishimiz bor gap, dedi Ozodlik bog'langan shahar kommunal xizmat boshqarmasi boshlig'i. O'ziga oyiga 6000 dollar maosh to'layotgan Tursunzoda klub oldidagi majburiyatini bajargani uchun Qo'rg'ontepa hokimiyati tomonidan 600 dollarlik jarimaga tortilgan Axtam Hamroqulov bu voqea yuzasidan Tojikiston futbol federatsiyasi raisi prezident ning o'g'li Rustam Rahmonga arz qilgan. Qavala to'g'ri kademasi. Ha, bu ne to'g'ri kademat federatsiyada davlanayotgan to'g'ri kadam. Muammo bugunga kelib hal bo'ldi. Men federatsiyaga shikoyat qildim. Biz 4-5 kun elektrsiz o'tirdik. Shahar rasmiylarining bunday qasosi yuzasidan Rustam Imomaliga shikoyat qilganimdan keyin masala hal bo'ldi, deydi Axtam Hamroqulov. Bundan yordam esa Hamroqulov hujumchilik qilayotgan Regar Tadas klubi Dushanbining Istiqlol klubiga Tojikiston birinchiligi uchun final o'yinida yutqizib qo'yganidan keyin keldi. Istiqlol klubi egasi esa prezidentning o'g'li Rustam Rahmondir. Hamroqulov o'z shahri klubiga qarshi yana o'yinga tushish ehtimolini soqit qilmagan holda kelasi o'yinlarda sal ehtiyotkorroq bo'lishini aytmoqda.
Ozod navigator sizni sayohatga chorlaydi. O'zbekistonda amaldorning gapi gap, fuqaroniki bekor gap. Ulardachi? O'zbek o'qituvchisining maoshi tushligiyu yo'lkirasidan ortmaydi. Ulardachi? Kasalxonaga yotgan o'zbek dori sotib oladi, doktorga uzatadi. Ulardachi? Bu savollarga javob izlamagan o'zbek kam bo'lsa kerak. Yangi loyihamiz Ozod navigator dasturi xorijdagi o'zbekistonliklarning tajribasi asosida shu va shu kabi savollarga javob topib beradi. Ozod navigator ularning hayot tarzi haqidagi dasturdir. Ozod navigator ularda qanday degan savol javobini siz bilan izlaydi. Chet elda ko'rganingizni Ozod navigator orqali hikoya qiling. Ozod navigator chet elni gapirib O'zbekistonni tushunmoqchi. Ozod navigatorni 2 haftada bir chorshanba kuni Toshkent vaqti bilan soat 21:00 da radio to'lqinlarimiz 3w.ozodlik.org saytimiz hamda Ozodlikning Facebook, Odnoklassniki va YouTube sahifalarida jonli tinglashingiz va unda ishtirok etishingiz mumkin. Ozod navigator bilan Ozod Skype va Ozodlik onlayn Skype manzillari orqali bog'laning. Ozod navigatorga o'z fikr mulohazalaringizni Twitter orqali Farrux Yusuf akkauntiga ham yuborishingiz mumkin. Ozod navigator bilan sayohatga marhamat. Ozod navigatorning dasturimizning 2-chi qismida havoga uzatiladigan qismida xorij universitetlarining O'zbekistondagi universitetlardan farqi nimada degan savolga siz bilan birga javob izlanadi. Marhamat, Ozod Skype, Ozodlik onlayn, Ozod ovoz Skype manzillari orqali bu jonli muloqotimizda siz ham ishtirok eting. Hozir esa dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi lavha. Ozarbayjonda prezidentlik saylovi bo'lib o'tmoqda. Saylovda davlat rahbari lavozimiga 10 kishi da'vogarlik qilmoqda. Prezidentlikka da'vogarlar orasida amaldagi prezident İlhom Aliyev, muxolifatdagi demokratik kuchlar milliy kengashidan yagona nomzod Jamil Gasanli ham bor. Garchi saylovda 10 kishi ishtirok etayotgan bo'lsa-da, tahlilchilar unda iqtidordagi prezident İlhom Aliyev g'olib deb e'lon qilinishini taxmin qilmoqdalar. Ozarbayjonda prognoz markazi o'tkazgan exit poll natijalariga ko'ra, mamlakatning amaldagi prezidenti İlhom Aliyev saylovchilarning 92% ovozini qozongan holda oldinda bormoqda. Kelasi 5 yil davomida Ozarbayjonga prezident bo'lish uchun 10 nafar nomzod da'vogarlik qilmoqda. Ular orasida İlhom Aliyevning so'zsiz g'olib chiqishi va 3-chi muddatga prezidentlik kursida qolishi bashorat qilinmoqda. Ozarbayjonlik saylovchi Muslimzoda oilasi bilan bugun Bokuda joriy prezident Aliyevga ovoz berganini aytadi. Я голосовала за то, чтобы народ, вот как на сегодняшний день живет, еще лучше, чтобы жил. Я так представляю, да. На сегодняшний день я очень довольна и президентом нашим, и я с удовольствием, вся моя семья. Мен hayotimiz yanada yaxshi bo'lishi uchun ovoz berdim. Hozir men prezidentimdan juda mamnunman. Butun oilam bilan prezidentimizga ovoz berdik, dedi Muslimzoda. Muxolifat ovoz berish jarayonida ko'plab qonunbuzarliklar qayd etilgani, saylov qutilariga pachkalab byulletenlar tashlab ketilgani guvohi bo'lganliklarini aytishadi. Muxolif partiyalar koalitsiyasidan nomzod Jamil Hasanli bu haqda Ozodlikka shularni aytadi. Respublika üzere müşahidəçilərdən aldığım ilkin məlumatlar kütləvi saxtakarlığın başlanması. Bütün məmləkət boylab kuzatuvçilarımızdan olganımız məlumatlar saxtakarlıqlarını təsdiqləməkdə. Saylov nəticəsini rəsmilər bir gün əvvəl belgiləb qoygan ekan, bu saylovlar haqqında nə deyiş mümkün, deydi Hasanlı. Bir ölkədə ki, bir gün qabaq nəticələri elan eləyiblər. Bir gün qabaq elan eləyibsə, hansı seçkidən danışmaq olar? Ozarbayjon saylov komissiyasiga ko'ra, mahalliy vaqt bilan kechqurun soat 5 ga qadar Ozarbayjonda ovoz berish huquqiga ega bo'lgan 5 milliondan ziyod saylovchining 67% saylovda qatnashdi. Rasmiylar iddaosicha, saylovda ovoz berish va berilgan ovozlarni sanash jarayonida shaffoflikni ta'minlash uchun mamlakat bo'ylab ochilgan 1000dan ziyod saylov uchastkalariga veb kameralar o'rnatilgan. Ozarbayjondagi prezidentlik saylovini hozirda 87 mamlakatdan bo'lgan 34 tashkilot vakillari kuzatib bormoqda. Ozarbayjondagi prezidentlik saylovlarini kuzatish uchun Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari byurosidan 280 nafar qisqa muddatli kuzatuvchi ham kelgan. Ular avvalroq kelgan 30 nafar uzoq muddatli kuzatuvchi bilan birgalikda prezidentlik saylovida monitoring ishlarini olib bormoqdalar. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik muassasalar va inson huquqlari bo'yicha idorasi boshlig'i Jens Lenarchich bugungi ovoz berish jarayoni haqida shularni aytadi. Elections are always a test of democracy in every country. Saylovlar har mamlakatning demokratiya darajasini belgilovchi omillardan hisoblanadi va bu Ozarbayjonga ham taalluqlidir. Biz saylovlarni kuzatish uchun bu yerdamiz va o'ylaymizki, Ozarbayjon saylovlarning
erkin va adolatli o'tishini ta'minlaydi, deya bildirdi Lenarchich. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti vakillari saylov haqidagi dastlabki xulosalarni 10 oktyabr kuni tushdan keyin ochiqlashlari kutilmoqda. Ilhom Aliyev 5 yil avval saylovda qariyb 90% ovoz olib prezidentlikka saylangan va o'shanda g'arblik kuzatuvchilar saylovlarni erkin bo'lmagan va adolatsiz saylov sifatida tanqid qilishgan edi. Ozodlik to'lqinlarida siz Ozarbayjondagi saylov jarayoniga oid tafsilotlar bugungi muloqotimizga yakun yasaydi. So'nggi bir soat davomida Pragadagi studiyadan men Barno Anvar ham suhbat bo'ldim. Ushbu to'lqinda eshitganingiz barcha lavhalarimiz matni www.ozodlik.org veb saytida, shuningdek ushbu eshitishlarni audio formatda veb saytimizda yoki YouTube ga kirib OzodTube deb qidirsangiz, o'sha maxsus sahifamizda tinglashingiz mumkin. Dasturlarimizni tinglab boring, fikr mulohazalaringizni esa bizga yo'llang. Murojaat Laringizni kutib qolamiz. O'zbek web elektron pochta belgisi arfiarel.org. Yana shu to'lqinlarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling.